Hurmatlilarim, qadrlilarim, sizlarga Smart Richni ganoderma qo'shilgan ko'k choyni aytib o'tmoqchiman. Зелёный чай, ya'ni ko'k choy, bu Lunzin sortidagi choy bo'lib, ganoderma qo'ziqorini qo'shilgan. Полный ichki organlaringizni tozalab beradi. Ichki dush degan nomini olgan. Hecham, hecham o'zingiz uchun qanaqa qilib organizmni tozalayman, Surayyo Sulton faqat organizmni tozalash to'g'risida gapiryapti deysiz, mana sizga ko'k choy. Mazza qilib iching, mazasi uchun, shifosi uchun shu bilan davolaning, azizlarim. Давление yuqori bo'lganlarga давление ni tushirib beradi va sizda qanaqa virusli infeksiya kasalliklari bo'lsa, barchasiga shifo bo'ladi, azizlarim. O'pkani qanaqa turdagi kasalliklar bo'lsa, shifo bo'ladi, azizlarim. Va keyingisi ganoderma shokoladi. Shokoladli issiq, shokoladli kakao. Bu miya bilan ishlaydi. Miyaga judayam foydali. Oziq, miyani ozig'i bu, azizlarim. Ham e'tibor qiling. Immunitet suslanib, immunitetni ko'tarib beradi va gemoglobinni pastlarga gemoglobinni zo'r ko'tarib beradi. Azizlarim, Smart Rich bilan albatta sog'lig'ingizni tiklang. Tabiiy choy, kofelarini albatta o'zingiz uchun, oilangiz uchun xarid qiling va sizga shu mahsulotlar kerak bo'lsa, kommentariyada yozing, подписка bosing, bog'laning. O'zbekiston va butun bo'ylab Smart Rich xizmat qiladi, azizlarim.